Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana Kamil Rashidjon Farmonov. Bugun 19-mart. Sergeli mashina bozorida biz Cobalt qatoridan videorolik chiqaryapmiz. Videomizga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlarga umiddamiz. Har xillardan ko'rsatib o'tdik. 2019-20 har xili bor, mexanik avtomat. Xo'sh, bes probeglardan ham so'radik. Videoga chiqara olmagan bo'lsak ham, bes probeglar narxi 15 ming va 15500 so'raganlar ham bo'ldi. Mana shunaqa narxlarda bo'lyapti, Cobalt narxlari. Ikkita qator Cobalt'lar bor, Sergeliga kelsangizlar, bu hafta nasib bo'lsa, Navruzdan keyin kelaverasizlar. Nasib bo'lsa mana bozor davom etadi keyingi haftadan. O'zlaringiz tanlagan mashinalarni xarid qilib ketaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga yangilar obuna bo'lib qo'yinglar. Biz mashina bozoridan davom etamiz. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet-magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga sketkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza-i Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadaya, qorasedana yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. 2019-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobildan ko'rsatamiz. 120 ming kilometr yurgan. Holatini ko'ringlar, mexanika korobka. Benzinda avtomobil, 2-chi pozitsiya. ABS, kondisioner, namoyonlar bor Cobalt. Mana ko'ringlarchi, 14 diska balonda. Kraska qanaqa ekan? Eshigida bor, fitnos bor. Eshigida fitno bor faqat. Shinalari yumshoq shinalardan qilgan. Mana orqadan ko'rinishini ko'rsatamiz. Nomeri zo'r ekan lekin. 272. Holatini ko'ringlarchi. Mana 123700 km yuribdi. Pultlari mana. Mana shunaqa pultda kelgan. Magnitofon bor, barlar qo'yilgan. Mana yaxshi. Mexanika Cobalt so'raganlar uchun 2019 120 tevermen yergen kraskası bitti işi gide. Narkı ne çıplaki? 11.000. 11.500'den. Narkı kılıçtan yok mu? 11.000 kılıçtan fetarlı. 11.000 süraçtan vermeziz. 11.000 tepasta geleceğimiz. Böyle yapıyor. Narkı çeyiz bank böyle. Telefon numaralarız mı aşağı? Tamam. Şuna böyle telefon kılıyoruz da Cobalt. 93 km'ye aloqaya chiqishlaringiz mumkin. Cobalt mexanika. Menga qiziq bo'lsa, videomiz yoqsa like bosib tanishmasak kerak. Biz yana davom etamiz Cobalt qatoridan. Aziz yurtdoshlar, kimdaki mashinasini srochno sotmoqchi va srochno mashina qidirayotgan akalarimiz uchun Avtoelon.uz rasmiy kanali mana sizlar uchun. Kanalın silgisi opisaniyada bo'ladi ve komentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Bu kanalda arzon narxdagi mashinalar chiqib turadi. Albatta, egalaridan butun O'zbekiston bo'ylab e'lonlar berib boriladi. Xo'p, mana kanalni to'liq ko'rinishi mana Avtoelon.uz rasmiy mash kanaldan uzoqlashmanglar. Akalar, yangi mashinalar chiqib turadi. Kuzatib boringlar. 2020-yil Cobalt avtomobillarini ko'rsatamiz. Avtomat korobka, chokka rangda Cobalt mana. 4-chi pakalina metan gazi bor ekan. ABS, kondisioner hammasi bor. Probek 300 ming, kraskasi toza ekan. Chokka rang. Cobalt LTZ. LTZ. Avtomat bo'ladi. Saloni ham keladi. 300 ming dedingizmi aka? 300 ming probek, kraska toza. Magnitofon. Denasi bu yoq ko'tarilib tushiriladi. Poliklar qilingan, rezinka emas tashalgan. Toza mi kraska? Toza. Narx qancha bu? 13.5. 13.5. Kam boran? Kelishamiz. Kelishtiramiz. Narx so'radilarmi yo'qmi? So'ra yo'q-ku. Bermagan narxingiz bo'ldimi? Aniq. Aniq. Aniq savdo bo'lmadi. Balonlari ham qo'yilgan. Shina, GoPro, yumshoq balon. Xarajat yo'qmi? Chiqaray.
Yok. Telefon numarı açsız. 91'lik. Turzun 57.07. Turzun 57.07 numarına telefon kılıyorsunuz. 13.30'dan geliştirip veririz. Bakalım. Maalaka rahmat sizge. Sağ olun. Kobalt avtomobilden devam etmemiz. Bana bitti. Avtomat karabke. Yılın için çil bunu boş. 21.22. 21.22. 4. pakalini gazam örnatilgan ekan mashinaga. Abis. Toza kraska. Gazlar bor mashinaga. Gaz 4. pakalini orqalari tonirovka qilib qo'yilgan, salonlari mana gazniki. Bu abagrifliga gap yo'q. Sidenalari qiziydi mana. Mazza qilib yuraverasiz. Qishki kunlarda juda ham kerakli narsa. Shu yilgi sovuqlarda juda ham foydali narsa. Plönkaları yan vurup koyuluyor. Ya, yapılmaya koydu. Bana orkasından görünüşleri. Salonu ideal ne olattı. Ne çimeyin dediniz? Ön... 80 oldu. Bana, olatı zor. Öte zor. Orka tane rufke kırıp koyuluyor. Ne çimeyin bunlar kaytağımız? 14200. Kim var? Kelishamiz. Naqchiriz bank. Farq yo'q, gaplashamiz. Telefon nomerlari shu yerda bor, mana shular. Mana shu 97lik 780-74-24. 21-ga 22 86 yurgan kraskasi top toza. Kobalt avtomat. Hamma yo'q bu. Kimga qiziq bo'lsa, aka telefon qilib narxini kelishaverasizlar. O'tib beramiz narxidan. Kelishtirib beramiz. Aka rahmat sizga. Sog' bo'ling. Charchamang. 2022-yil Kobalt avtomatdan ko'rsatib o'tamiz. Sergeli mashina bozoridan. Videolarimiz yoqsa like bosingizdan chiqmasin. Mashina benzinda, metan gazda. Benzinda, metan gaz yo'q demoqchi edim. Bunga zo'r shinalar taqilgan ekan mana, Tristar shinalar. Shinani protektorini ko'ryapsizmi? Shinali yangi ekan. Yurmagan shina ekan. Tristar shina. Orqa yon oynalar, orqa tonirovka qilib qo'yilgan. Shunkasi ham bormi? Yo'q, shunkasi yo'q. Bagaj knopka qilingan ekan. Mana holati, chexol, polik, rezinka hammasi bor. Bismillahirrohmanirrohim. 7800 km yuribdi. Xo'sh, testa magnitofon mana. Testa magnitofonlar ham qo'yilgan. YouTube ga ulab ketaverasizlar. Qulaylik tarafi zo'r. Barlari ham bor mana, chexollari. Yaxshi taqilgan. Bagajni ham ochib ko'rsatamiz. O'zining diskasi qancha? Yaxshi, o'zining diskasiga yaxshi yana taqilgan. Zapaskalari o'sha 14 razmer. Kimga yoqqan bo'lsa, mana Kobalt 22-yil tarpetka chiqol hammasi bu. 7800 km yuribdi atigi. Narxi 14500 dollar ekan. 94lik mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. 2022. 14500 mi aka? Ha, sizdanmasan. Ha, mana. 14.5 aka? 2019. Kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana. 2019 probeg 45 000. Toza? Kraskasi toza, bir qo'l. Bir qo'l. Benzinda. Nech pul narxi? 13.5. Kelishtirib beramiz. Kim 13500 kam bor. Balonlari yaxshi. Yangi. Yangi balon. Chiqol poligacha bor. Chiqollari ham taqilgan. 45000 yurgan probegi. Kardinal chiqolla taqilgan mana kardinal. Orqasini ham ko'rishlaringiz mumkin. Akkuratni. Yaxshi chiqolla taqilgan. Orqasini ham ko'raverasiz. LTZ. Chiriz banka necha pul bilan chiqadi endi? Banka 3000 bilan chiqadi. 3000 dollar, ha? Boshlanishdi. Oyiga 4300dan 3 yilga 4 milyon 300 dolar 300 milyon 4 milyon 300 milyon
306'ga çıkadı. Kimge yok kan mesela bana Cobalt avtomat daha iyi var. Telefon numar 97'lik 344 80 10 ön numarı. Telefon koyarsınlar. Kimge yok kan mesela bana şu 2019 3000 dolar bulan Cobalt'ını Çerez Bank hosizleyen böyle adam. Videomuz yok kan mesela buradan adam like basıp kanalda yengele abone böyleyle. Bana bugün bize sergiledi bize. Devam etmemiz.